Assalomu alaykum obunachilar. Ko'pchilik aytadi menga, somon bilan mol boqib bo'lmaydi. Somon yaxshi semirtirmaydi deyishadi. Mana shu kip somon, ya'ni press somon mana shunday suvga ivitib ezib qo'yiladi. Ertalab ezamiz buni biroz turib beramiz va kechqurunga yana ezib qo'yamiz. Bosib qo'yamiz solib. U kechqurun hozir mana kechqurun soat 5:30lar, soat 5larda olamiz. Mana bunday joyga qo'yib, bunga kepak hozirgi bozorda juda qimmat. U unchalik yaxshi yechim emas. Shuning uchun mana bunday unta, ya'ni guruchni kepagini sepib beramiz. Mana mol juda yaxshi yeydi buni. Bu guruchda ko'p oqsil vitaminlar bor. Kraxmal, birinchi navbatda kraxmal juda ko'p bo'ladi. Shuni hisobiga mol yaxshi semiradi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana shu ho'kiz buqa 1 yildan buyon mana shunday somon bilan boqib kelinmoqda. Har kuni 2 mahal somon. Mana yeyishlari, ishtahalari juda yaxshi. Mazza qilib yeyapti. Bular ham shunday. Yaxshi yeyapti. Somonni narxiga keladigan bo'lsak, somon dehqonlarda optim narxida 5000 so'm yoz oylari olib bosib qo'yamiz. Va qishda mana shunday yaxshigina yem bo'ladi. Hozir faqat somon bilan boqyapmiz. Somondan tashqari 2 mahal suyuq yem ham beramiz. Ularni keyingi videolarda ko'rsataman to'liq. Like va obuna bosishni unutmang. Like men uchun keyingi videolarni chiqarishda katta foyda beradi va men shundan motivatsiya olaman va keyingi videolarni bundan da qiziqarli qilib olib boraman. Like bosishni unutmang. Somonga sepib beradigan guruchning kepagi esa yoz oylari va kuz oylari asosan buni narxi 1500 so'm bo'ladi. Bir qopi 40 kilogram chiqadi. Shunda o'zingiz hisob kitob qilib olasiz. Bir kopadan 40 kilogram chiqsa, u где-то 50 ming so'm atrofida bo'ladi. Bir kop 50 ming so'mga mana shularga sepib beramiz. Hozir somon bitta press 2 kunga 2 mahalga yetadi. Bu degani har kuni 2 kunda ertalab va kechqurun. Yemga keladigan bo'lsak, bir kunda 2 chelak mana shuni to'ldirib sepib beramiz. 2 chelak. 2 kunda 4 chelak. 2 kunda где-то 4 kunda 1 kop. 4 kunda 1 kop. 4 ta molga bemalol yetadi. Bu kichkinani hisobga olmaganda bu kam yeydi. 4 ta molga bemalol yetadi. Mana yaxshi yeydi. Somon bularga juda foydali bo'ladi. Yaxshi semirishiga olib keladi. Mana biz ham ko'rib turganingizdek somon bosib qo'yganmiz yozda. Yozda presslab, yig'ib bosib qo'yganmiz. Bu tarafda tomda ham bor, u hozir ko'rinmayapti. Boya aytganimdek, faqat somon bilan emas, undan tashqari 2 mahal suyuq yemlar ham beramiz. Bu suyuq yemlarni keyingi videolarda albatta qo'yib boraman. Like va obuna bo'lishni unutmang. Menga obuna bo'ling. Like bosing, video tezroq boshqalarga ham ko'p odam ko'radi. Like bossangiz ko'pchilik ko'radi va video boshqalar uchun ham foydali bo'ladi. Like bosishni unutmang.